Seuldan Busanga bir haftalik ta'til qanchaga tushdi? Hayitga xo'jayinim bizni Busanga bir haftalik sayohatga olib bordi. Birinchi navbatda KTX poyezdiga chipta oldik. 4 kishiga borish kelish 283 ming won bo'ldi. 2 haftacha oldin sohil bo'yida 2 xonali uy bron qildik. 7 kunga 220 ming won bo'ldi. Lekin ishoning, uy puliga 3 karra arzirdi. Oynadan dengiz yaqqol ko'rinib turardi. Xo'sh, Busanga yetib borib rental kardan mashina oldik. Avante bir haftaga 309 ming won bo'ldi. Birinchi kuni Busan stansiyasi yaqinidagi oshxonada ujin qildik. Oshi bilan bemaza, umuman bo'lmaydigan joy ekan. Shunga 56 ming won to'lab chiqdik. Seshanba kuni dengiz ustidan yurib o'tadigan poyezdga chiqdik. 20 minutlik sayr bizga 24 ming wonga tushdi. Keyin poyezdlar yoningizdan o'tib turadigan kafega kirdik. Kofe oldik, 12 ming won bo'ldi. Qib obed qildik, dengiz ovqati yedik, 21 ming won bo'ldi. Wayvon kafega bordik, manzarasi rostdan ham borishga arziydi. Bitta kofe va bitta keyk oldik, 25 ming won bo'ldi. Chorshanba kuni Cherry Blossomga bordik. Tushdan keyin kemada sayr qildik, 2 kishiga 40 ming won bo'ldi. Bolalarga tekin. U yerdan chiqib tog' tepasidagi kafega bordik. Kafe oynalaridan butun Busan yaqqol ko'rinib turardi. Lekin kafe interyeri unchalik yoqmadi. 2 ta kofe va 2 ta keyk uchun 34 ming won to'ladik. Payshanba kuni Kojedo oroliga bordik. Jungli o'rmoni shaklidagi bog'ga kirdik. 2 kishi uchun 10 ming won to'ladik. O'zi arzon, lekin beradigan taassuroti eng qimmatli joy shu bo'ldi. Qibiyam yashil kafega kirdik. Bu bizga 12 ming wonga tushdi. Juma kuni uyimiz yonidagi sohilni sayr qildik. Kime shahriga ovqatlangani bordik. Ko'p narsa yeb, 47 ming pul to'lab, xursand bo'lib chiqdik. Shanba kuni qayerni aylanishni bilmay Starfield shopping centerga keldik. O'zi Busanni aylanishga 5 kun ham yetarkan. Shopping qildik, ovqatlandik, 70 mingcha pul ketkazdirdik. Yakshanba kuni o'z uyim, o'lan to'shagim deb Seulga jo'navordik. Umumiy hisobda sanab o'tilgan xarajatlardan tashqari mashinaga benzin, yana 3-4 marta ko'chada ovqatlanib, parkovka xarajatlari uchun ham 200 ming won ketkazdirib, jami 7 kunlik sayohat uchun xo'sh, qancha won sarfladik? Birinchi bo'lib topgan insonga 3 ta mini duhi nabor mendan sovg'a.